Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, aziz yurtdoshlar. Navbatdagi obyektimiz o'zimizni mahallamizda, Bo'ston tumanida bo'lyapti. Xudo xolasa ko'rib turganlaridek, mana shu ko'rinishga yetib keldi. O'z avtomatlarimizni qo'yganmiz, zazimlinalari qoqilgan orqa tarafga. Plus bu yoqqa mana zazimlinali rezetkalar qo'yilgan mana. Maxsus tashlab ketilgan. Xudo xolasa chiroyli holatda bo'lib turibdi. Vitichkalarimiz mavjud. Bu tomonimizda kir mashinaning tepasida rakvinaning tepasida oyna, xuddi shunday holatda bo'ladi. Ikkitadan kuli chatir, ikkitalik, bittasi vitichkaniki, bittasi svetlarniki. Teopli bol tizimidan siydi, isitish tizimimiz. Bu xonamizda ham mana ko'rib turibsizlar, mana shu ko'rinishda bo'lib turibdi mana. Vitichkamiz mavjud, hojatxona bo'ladi bu yerga, tepasida vitichka. Xo'p, sizlarga mana bomba yangilik desa ham bo'ladi hammom uchun. Endi xohlagan rasmiylarda, suratlarda mana hammomiylarga mana shunday PVH panel ko'rinishida unaqa qilib chiqartirsanglar bo'laveradi, zakaz berib. Xohlagan razmerilarda bo'yi eni 1.22 bo'ladi. Bo'yini xohlagan razmerilarda zakaz berib bemalol chiqartirsanglar bo'ladi mana. Mana shu ko'rinishda bo'ladi. Mana shu joyda mana burchak qilib kesilgan, gullari bir-biriga ulanib ketgan. Taji bilinmayapti ham burchak borligi. Bu tomonimizdan xuddi shunday mana. Mana shunday. Mana hurmatli obunachilar, mana gullarga netchi mana. Xudo xolasa proyektdan maksimalniy darajada to'g'ri foydalanishga harakat qildik. O'zim tomog'im og'riyapti. Maksimalniy darajada to'g'ri foydalanishga harakat qildik. Proyekt noto'g'ri bo'lgan boshida sizlarga tushuntirib o'tsam, bu yog'imizda eshik bo'lgan, bu yog'imizda ham eshik bo'lgan. Bu eshigimizni yopib tashladik-da. O'rniga mana shunday kir mashina, rakvina qo'ymoqchi bo'ldik. Mana xudo xolasa montajlari bitdi. Xo'p, agar eshik bo'lganda bu xonamizga mana shu narsa bilan mana shu narsa mana shu kuli chatirda qo'ygan bo'lardik. Xolos boshqa narsa qo'ya olmas edik. Bu xonamizga o'tadigan bo'lsak, bu xonamizda esa mana bu yerimizga unitaz joyladik. Bu yog'imiz dushovoy cho'miladigan joy bo'lyapti. Bu yerimiz tahorat oladigan joy bo'lyapti. Bu yog'imizda areston bo'lyapti. Xonamiz bo'yi juda ham past, o'zi asli standarti 220 bo'ladi. Bu monolitini bo'yini past qilib qo'yishgan ekan. Biz endi betonga nolini oldik. Bo'ylari hozirgi bo'ylari 1.85 bo'lgan. 2 ga 1.90 razmerdagi dushovoy xonamiz bo'lgan. Ajoyib holatda bo'lyapti. Men lekin bemalol yursam bo'lar ekan mana. Mening boshim tegishiga yana 20 sm bor. Mana shunday holatda bo'lib turibdi mana. Yoqsa bittadan like bosib, bizni qo'llab-quvvatlashda davom etib turasizlar. Hali xudo xolasa jihozlarini o'rnatgandan keyin boshqatdan bir chiroyli qilib obzor qilib, videosini qo'yishga harakat qilib boramiz. Bolalarimizga mana gidroizolyatsiyalar surtilgan holatda. Ajoyib. Xudo xolasa bitgandan keyin qo'ldan kelgancha sizlarga tanishtirib borishga harakat qilamiz. Butun O'zbekiston bo'ylab, respublika bo'ylab usta xizmatlarimiz mavjud. Aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomerlarimizni qoldiramiz. Instagram, TikTok, Telegram, gruppa kanallarimizga obuna bo'lib qo'yasizlar. YouTube kanallarimizga obuna bo'lib qo'yasizlar. Bu videoni mana shunday hammom qildirmoqchi bo'lgan aka-ukalarga maksimalniy darajada jo'natib qo'yasizlar. Mana shu narsalarimiz mana yangilik bo'lyapti. O'zimiz zakaz qildik. Bo'yini razmerini ham zakaz qildik. Ham arzon tushadi, kusogi ham chiqmaydi. Ortiqcha kusogi chiqmaydi. Mana shu xonadan umuman kusogi chiqmadi. Mana bu gullarni ham o'zimiz zakaz qildik, telefondan chiqartirdik. Mana bu gullarni ham telefondan chiqartirib zakaz qildik, xudo xolasa. Bu gulni o'ziga o'rniga o'zingiz rasmingizni qo'ydirib qo'ysangiz ham bo'laveradi. Xohlasangizda, agar xohlasangiz boshqacha gullar, yana boshqacha bir manzaralar, sharsharaning manzaralari, shunga o'xshash manzaralarni qildirsa ham bo'laveradi. U yog'i ustani yoki uyda egasini ideyasiga qarab, ideyasiga bog'liq. Kimgadir yoqar lola, kim atirgul shaydosi deydi-yu. Bizga mana shu narsa yoqdi, uyda egasi bilan maslahat qilgan holda mana shu narsani mana oldik. Xudo xolasa menga yoqyapti, chiroyli. Lekin hammani didi har xil. Hamma o'z fikrini kommentariyaga yozib qoldiradi, qanday bo'lish kerak edi, qanaqa narsani zakaz qilib chiqarish kerak edi. O'shunda hammaga manzur kelardi, ham hammom uchun to'g'ri narsa bo'lar edi. Menimcha mana shu narsa ham hammom uchun juda ham to'g'ri narsa.
odam bozorga chiqqandan keyin o'ziga yoqqan narsasini oladi. Arzon narsani emas, iloji boricha o'ziga yoqqan narsasini olgisi keladi. Xudo xolasa uyda egalariga mana shu narsamiz yoqdi. Mana olib qo'ydik. Mana shu holatga, mana shu ko'rinishga yetib keldi. O'zingizga yoqqan narsa bo'lsa, o'zingiz kirsangiz bunday bahri dilingiz ochiladi, bir mazza qilasizda. Ishlab topgan pullaringizni bitta choymalashda chiqarib olasiz, qo'pol qilib aytganda. Topli pol tizimidan siydi, isitish tizimlarimiz ham juda zo'r. Zakonni ishlayapti, zazimlinalar qilingan, aytganimdek mana zazimlinalar ulab ketilgan. Xudo xolasa bezopasniy tomondan hammasi zo'r. O'zimiz mahalladagi birinchi obyektimiz bo'lib turibdi. Mahallada to'g'risi meni o'zimning mahallamda birinchi ishlashim endi Toshkentda, Andijonda, Asakada, Samarqandda, Surxondaryoda, Qashqadaryoda, shu boshqa viloyatlarda ishlab keldim. Endi o'zimizning mahallada birinchi ishlashim mana. Xudo xolasa chiroyli bo'ldi. Qo'ldan kelgancha yurakdan chiqarib, ko'ngildan chiqarib, xudo xolasa qilib berdik. Sizlar ham ko'ngildan chiqarib bosib qo'yasizlar laykni. Bizni qo'llab-quvvatlab turinglar. Sizlarda layklar, kommentariyalar biz uchun bir qandaydir bir motivatsiya bo'ladi. Yana ham ko'proq videolar chiqarishga, yana ham mashina zamonaviy bir hammaga yoqadigan videolar qilib chiqarishga harakat qilamiz. Sizlarda shu layklardan biz o'zimizga bunaqa motivatsiya olib, shunaqa narsalarga harakat qilamiz. Qalay chiqibdi xullas. Layk bosib qo'llab turinglar.